hamma mahsulotlardan bor. Mana bu paypoq do'konimiz Dilnur Tekstil. Boboshbek bozori kesalaring shuni oqtarib topib olasizlar. Mana paypoqlar qopda, tayyor zakotovkalarda turibdi. Har kuni bu faqat bozor kutib yotmaysizlar, telefon nomerini olamiz. Bebozor kuni ham bemalol qabul qilib olasizlar zakaz berib. Aka, ichkaridan ham tashqaridan boshlaymiz. Tashqaridan ham. Bo'ldi, davay. Bir boshdan ko'rsataverasiz. Mana murtkoylardan boshlaymiz. Aka, o'zingiz tushuntirib ketaverasiz. Mendan yaxshi tushuntirasiz. Xo'p. Mana bular keldi, yangiliklar. Bular bahorga. Bahorga. O'sha bahorgalar boshlandi. 2000 so'mdan. 2000 so'mdan berilyapti. Buni bitta jupa 2000 so'm. Pachka shunda 20 ming bo'ladi. 20 ming so'm. 10 ta bo'lar ekan pachkada. bo'ladi. Yana nimalarimiz bor? Faqat yangiliklar ko'rsating. Yangilik. Mana bular 2,5 mingdan ikkalasi. Limaxlar 2,5 mingdan ekanda bular. Bular 2,5 mingdan. Mana Aromatli, atirli. bularda aromati bo'ladi. O'zini o'sha bo'yoqqa tashlaganda aromatini tashlaveradi. Paypoq aromatli chiqadi. Xo'p, mana etiketkalar bor. Bemalol eksport disklarni qanaqa nimada sotsalaring sotaverasizlar. Bular sotuvi zo'r. Mahsulotlar cho'tka, etiketka bilan qadoqlab chiroyli chiqarilgan. Uyaltirmaydi. Ha. Yana nimalarimiz bor yangiliklardan? Qalinlarimiz mana. Qalinlar ham ketyapti aka. Limaxligi keldi. Narxini ham tushirib qo'ydik. 3,5 ming. 3,5 ming so'm ekan. Bular qalin. Hozirgi paytda, imенно hozirgi vaqtda keladigan paypoqlar. Sotilgan paypoqni 3,5 ming qo'ydik. Zo'r. Bonus aka bu ham. Keldi, xabarlar keldi. Obunachilar uchun. Xabar nech pul? 1700 so'mdan. Hozir shu bir jup 1700 so'm, to'g'rimi? Bu 17 ming bo'ladi. Juda ko'pchilik xabar paypoq oqtiradi. Sintetik paypoqlarda kimdirlar kiy olmaydi. Mana xabarlarimiz ham bor. Agar hozir zakazcha bulardan bor, to'g'rimi? Misol yo'q bo'lib qolmaydi. Yo'q, bular umuman yo'q bo'lmaydi. Xo'p, yana nimalar bor aka? Arzonlarimizdan bor. Ayting arzonlarni. Qalin arzon. 3000 so'm. 3000 so'mdan. 10 mingga 3 tadan pashta. Qopi bilan olamasa 2800 ham qilib beradi. Ana qopga yana sizlarga mana obunachilarimiz uchun bu yana arzonlari. Yana nimalar bor? Mana bahorga bolalarga xibalar keldi. Mana ular xiba ekan mana bolajonlarga. 25 ming so'mdan. 25 ming so'mdan. Bular materiali xiba, iplari ham toza iplardan. Bolaga ozor bermaydigan materiallar. Bunimiz nech pul? Bu ham 2,5 ming. 2,5 ming so'm. Yana nimalar bor? Ba'da ayollar. Ayollarni ko'rsating, bo'lmasa janjal qilishadi. Bu detski. Bu detski. 3000 so'mdan. Bu qalinmi? Qalin. Xo'p, yanachi. Bunisi ham shuni sherigi. Bunisi ham shu sherigi. Xo'p, bu ham shu. Narx bir xil, to'g'rimi? Narxi bir xil. Mana bular yangi keldi mana. Qani ashlar ko'rsatingchi. 5 mingdan. 5 ming so'm, donasi 5 ming so'm. Bular qalin. 50 ming bular pachkasi. 50 ming. Bularimiz-chi? Bu 2000 so'm bahorga. Bahorga o'sha. Mana bu yerda mana bu 3,5 ming toza xiba. Aromatni atirli. Yuvsa ham hidi ketmaydigan bunisi. Hidi turadi buni, aromatli. Xo'p. Mana bu qatorimiz o ana shungacha 2000 so'mdan. Mana 2000 so'mlik paypoqlarimiz zakaz beraverasizlar. Biz ham dastaka qilib beraveramiz, akamiz ham chiqarib berishaveradi bexijolat. Mana ularimiz-chi? Bular 2800 so'm bular. 2800 so'mdan ekan. Variantlar ko'ryapsizlar, juda ham ko'p. 3000ligi. Bularimiz 3000lik paypoqlarimiz. Mana bu bor 3,5 mingligi. Bu 3,5 ming so'mlik, a? Aka, Telegram kanal bormi sizda yo'qmi? Akamiz Telegram kanallarini joylab qo'yamiz. Kanalga kirib bemalol o'zlaring ham tanlayverasizlar. Telefon nomerlarini joylab qo'yamiz. Aloqaga chiqib ma'lumot olaverasizlar. Akamiz уже tayyorlab qo'ygan pochtalarni akamni o'zi ham klientlarga chiqarib berishaveradi. Bu yerda mana assortimentlar ko'ryapsizlar. Xo'p, qaysilari qancha, nech pul aytavering aka? Angorkalarimiz mana bu detskilarimiz. Ha, qani 4,5 mingligi bu. 4,5 ming so'mdan bularimiz. Narigisi 5 ming so'mligi. Bularimiz 5 ming so'mdan ekan mana. Mana unisi 6 ming so'mligi. Bunisi 6 ming so'm. Bunisi 7 ming so'm. Bunisi 7 ming so'm ekan mana. Mana bu yerda sochiqligi bor 6,5 ming. O'sha sochiqli degan shumi? Ha. Yana nimalarimiz bor? Mana bu ayollarning kalta paypoqlari ham tugab bo'ldi. O'zi keluvdi. 2,5 ming so'mga 3 ming so'm edi. Hozir biz bozor yengillagan vaqtda videoga olyapmiz, shuning uchun ba'zi bir mahsulotlarimizdan ozgina qolgan. Qani nimalarimiz bor? Kaprollar. Buni o'zi ayollar tushunadi, kapron ekan. Mana ranglari ham bor. Qani? Buni ham sotuvi yaxshidir, a? Sotuvi zo'r. Ha, mana. Bu nech pul? Bu 2000 so'mdan boshlanadi. 2000ligi tugadi hozir. Bu 3,5 mingligi. Mana unisi 3000ligi. 2,5 mingligi bor edi, u ham tugadi. Keladimi? Keladi. U 2,5 mingligini tagida masajni nimasi bor edi. Nuqtachalari bor. Masaj qilib yurardi. Oyoq bosganda masaj qiladi. Tushunarli. Xo'p, bu уже hozir ham havo juda ham sovuq. Hozir qalin ham yurib qolgan, birda ketyapti. Bu Xitoydagi ekan. Bular nech pul? Bular 10 mingdan. Ha, bu yerda o'zimizga ham, Xitoydagi ham bor-a.
Tushunarli. Yana nimalarimiz bor ekan? Shimlar ham sizdanmi? Shimlar yerikdan, hozir Ha, mayli, sherikdan ekan. Telefon nomerlarini ayting aka, joylab qo'yaylik. 97lik 334 334 62 44. 62 44 aloqaga chiqinglar, ma'lumot olinglar. Har doimgidek Optimga narx-navolar boshqacha bo'ladi. Mana bular ham yangilik. Ko'proq olsalaring akamiz yanada tushib beraveradi. To'g'rimi aka? Men aytib qo'yapman bu yerda. Ha, bemalol. Yo'q, mana akamiz tushib berishadi. Xo'p, bular necha puldan? Gullilar. Bular 2800 so'mdan. 2800 so'mdan anaqangi gulli paypoqlarimiz va ayollarniki ekan. Mana telefon nomerlarini oldilaring. Akamiz o'zidan yana bir ma'lumot olasizlar. Mana bu yerda ham ayollar ko'ylagi bor ekan. Mana turidan bor, yo'q narsani o'zi yo'q. Xo'p, kimdan ekan bular? Necha puldan berasiz? Sola bilardi. 55 ming. Bular dvoykami? Dvoyka 55 ming so'mdan, chevar puli ham emas. Qaranglar 55 ming so'mga ham gatoy ko'ylak, ham material bonus. Ha. Bularimiz-chi, xola uzun ko'ylaklar? 65 ming. 65 ming so'mga mana bunaqangi uzun ko'ylaklar bor ekan. Mana shu qator a? Mana qaranglar mana. Ayollar ko'ylaklari chevar puli ham emas. Chevar ham mana shu ko'ylaklarni adashmasam qo'l haqiga 80 ming so'm oladi. Bu yerda siz gatoviy ko'ylaklar sotib olyapsiz, material sizlarga bonusga qolyapti. So'raganlarga 12 ta viloyatga dostavkalarimiz bor. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonga ham chiqarib beraveramiz. Telefon nomerlarimiz o'zimizniki 91 737 32 39. Omon Tekstil desalaring bizni kanalimizda ham osongina topib olasizlar, xudo xolasa. Aka, hormang, bu do'ykalarimiz nech pul ekan? Dona 75 ming. Dona 75. 5. Razmerli 48. Pochkagacha? Pochka 70 ming so'm ekan. Gap yo'q. Xalatlarchi? Bir xil ekan narxi. Bir xilmi? Ha, toshlar ham qimmat toshdan bosilgan. Bular ham press dazmolda bosilgan ekan. Sifati zo'r. Xo'p. Savdolar bo'lyapti aka, charchamayapsizlarmi? Xo'p. Mana ko'ylaklar. Ko'pchilik ayollar ko'ylagini so'raydi. Qanchadan beri video qilmaganligimiz uchun bir chiroyli qilib, obzor qilib video qilib beramiz degandik. Mana vaqt hozir ekan. Hormanglar, assalomu alaykum. Nech puldan bo'lyapti ekan bularimiz? Bularni obzor qilib yuboraylik. 70 ming so'm, ha? To'g'rimi? Xo'p, bular ham narxi bir xil, to'g'rimi? Juda ham yengil ekan. Ikkovini ushlasa ham og'irligi bilinmayapti. Yengil narsa ekan. Ha, sizda hammasi Xitoymi? Ha, mana shular Xitoy. Tushunarli. Bularimiz nech pul ekan? 80 ming so'm ekan. Bularchi yigitlarki? Bu ham 80 ekan. Zo'r. Hop, bu qatorga kelib qolibmiz. 30 ming yozib qo'yishibdi. Bular ko'ka ekan, ichi mexli. 30 ming so'mdan ekan. Sportikalarimiz, bularimiz nachos qalin ekan. Nech puldan ekan bular? 70 ming so'mdan. Tepapasa? Dvoyka. Bunimiz-chi velvetimiz? Velikan. Narxi nech pul? 110 ming so'm ekan. Razmer 56 gachami? Zo'r. Mana sportka so'raganlarga dostavkalarimiz bor. Mana bu yerda polni detskiy mahsulotlarimiz bor ekan. Hozir chiroyli qilib narxlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Bu yerda chaqaloqlar uchun hamma naborlar bor. Bularning hammasi toza ipakdan to'qitilgan, tikilgan materiallar. Bular hammasi birinchi sort, bolaga ozor bermaydigan mahsulotlar. Opa, 100% paxta bular. Bular hammasi eksportli mahsulotlar. Bemalol eksportga ham ishlayverasizlar. Bularimiz nech pul ekan mana bu bodikchamiz? 12 ming so'm. Mana shu bitta nimasi? Bitta pachkasida 5 xil o'g'il qiz bola bo'ladi. Xo'p. 6 oy, 6 oy, 9 oy razmerlari bor. Mana shu 12 bir donasi 12 ming yo? Bir donasi 12 ming so'm. Pachkaga 60 ming bo'lyaptimi? Pachkasi 60 ming ekan. Xo'p, bunimizchi? Bularimiz 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan ekan. Donasi 15 ming so'mdan. Tugmalari bor, qadaladi. Bunimizchi? Pechatli. 18 ming so'm. Villurchi? Bambuklar. Bu bambukmi? Ha, bu bambuk ekan, bambuk. 26 ming so'm. 26 ming so'mdan kapshonkali zamoglari qimmat zamogdan qo'yilgan. Bular ham shunaqa 60 mingdan, to'g'rimi? Tepasidagi olmachaliklar o'shani. Ha, mana ular, ha? Oyoqchalik, tasam ko'rsatsangiz ham bo'ladi. Oyoqchalik. Oyoqchalik 19 ming so'm. 19 ming so'mdan. Nachosli. Mana interlochi, mana naborli. Qo'ylarimiz 23 mingdan 6 mingga.
23 ming so'mdan ekan. Mana bular yo'qlandilarga ham, bozordagi ol-sotdilarga ham juda ham zo'r. Bularning klienti juda ham yaxshi oluvi. Shapkalilarimizchi? Shapkalilarimiz ham 23 ming olibdim. 23 ming so'mdan ekan. Mana variantlar juda ham ko'p. Mana ilib qo'yishga. Aka, mana shapkalilarimiz necha pul berilyapti? 23 mingdan 6 xil rassetkasi bor. 23 ming so'mdan bu yerda shapkasi bor ekan. Mana yengi uzun, ishtoni ham bor ekan. 3 talik nabor. Ha, bodikcha ekan. Troykada ham 3 ta narsa bor bu yerda, to'g'rimi? Mana bemalol eksportga ham ishlayverasizlar. Mahsulot birinchi sort bular. Bu yerda ikkinchi sort yo'q. Ikkinchi soat mahsulot ishlamaymiz, faqat bir. To'lka birinchi sort, to'g'rimi? 100% bir. 100% bir. Velvetlarimizchi? Bularda 28 mingdan qilib beramiz. Bu ham dvoyka ekan, ha? Ha, bu ham troyka. Troykaga zo'r Bu mana. ham troyka. Qaysi biri? Mana bu. Ha, bu tomondagilarimiz, ha? Palestlar ham mana chiqibdi, уже sezoni boshlandi. 15 xil rassetkasi bor. Hozir akamiz telefon nomerlarini olishga harakat qilamiz. Bemalol ishlayverasizlar. Ma'lumotni akamizdan ham olaverasizlar. Bularimiz-chi? Interlolar, mana palasalilar. 4 taligimi? 4 talik, ha. 4 taligimiz 23 ming so'm olib bunga. 23 ming Faqat eng so'mdan. kami 50 ta. Eng kam 50 ta akamiz. Aka o'zi ishlab chiqarasizmi? Ha, fabrika o'zimiz. Akamiz o'zlari ishlab chiqarishadi, ikkinchi qo'l emas. Xudo xolasa bemalol telefon qilib, ma'lumotlar olib ishlayverasizlar. Optimga bemalol chiqarib beriladi. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistongacha 12 ta viloyatga dostavkalar bor. Bularimiz-chi? 16 ming so'm. 16 ming so'm ekan. Bularimiz-chi, bu cho'ntakliklar. Mana bu. Ha, mana tepadagilar, ha? Tepadagilar, ha. Gap yo'q. Mana bu yer variant juda ham ko'p. Juda ham ko'p variant. Oshxo'raklar ham bor ekan, ha? Necha pul berilyapti mana oshxo'raklar? 3 ming so'mdan. Mana oshxo'raklarimiz mana 3 ming so'mdan ekan. Rassetkalari bor. Ha. Shapkachalarimiz-chi? Shapkachalarda uni ham 3 ming qilib beraveramiz. 3 ming qilib berilaveradi. Mana bularimizdan xib shapka chaqaloqlarga. Mana turidan bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Akamiz telefon nomerlarini olamiz hozir. Aloqaga chiqib ma'lumot olaverasizlar. Iloji boricha kunduz telefon qilamiz. Nechchilik aka telefon nomer? 99lik 077 45 55. Bu mahsulotlarda xibini ko'pincha Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya yaxshi oladi bu xibili ishlarda. Ha, xudo xolasa aka, optimchilarimiz aloqaga chiqib bemalol sizlar bilan ishlashaveradi. Aka, savdoyingiz bersin, charchamang. Xo'p, salomat bo'ling, xo'p.